assalomu alaykum aziz qardoshlar har vaqtanlah xayrlik bo'lsin butimliq darsimizda tor do'konlarda atgan ba'zi maslahatlarningki, masalan kiyim kechak bo'lsin yoki boshqa har xil maslahatlarningki bir xil uslubdagi maslahatning bir nechta xil rangini ko'rgan bo'lishinlar mumkin biz butimliq darsimizda mushu nusxadagi ko'nglaknin rangini bir nechta xil rangga o'zgartirishni so'zlab o'tamiz qanidiqqatnla darsimizda bo'lsin

рәсімні контрол плюсын біз арқылы мұвафиқ қылдырып алғандан кейін біз өзгертуге басақ болды. Маусын сол күні күсіп бесеп, маусыны серіш арқылы. Бұның кең qarasanglar muyarda bir xil siziqlar paydo bo'lib qoldi bu siziqlarni ustini chekish orqali o'ngshi olsan bo'ladi ga bo'lmasa bua sal yuquritib turib mana munda bsanaunda siziqni chiqa omaydi lekin uni yuqurlatgan vaqtda cho'qim sizlar mashhurat qilgan rangnii boshqa rang bilan aralashib ketmaslik uchun rasmnin kiriqilan vaqtda echkilik bilan mashg'ulat qilishinglar kerak ma chotkaniki cho'ngniqini sal kichiktib turib mashg'ulat qilmasanglar man boshqa rangga mana hozir oziroq sirtiga chiq ketdi bu agar buni sirtia chiqib ketmasin deb qolsanglar mani aa ma tahlab turib bundan keyin mai sal muvfiqroq qiib turib qislar bo'ldi hama sirtda chiqayotgan rayni mayli chiq teversin buni biz hozir ashui qandan o'xshash nia xatoliqni qandan o'xshashi nima unum so'zlaymiz bu bir xil usula yana bir xil usula biz avval konlakni bir maskalaymizrni Masır tıkı da sırtı çıkıp da yani, yani menüsünü tallab durup. Peki ma... Bunu da işe ekliyorsak buldu. Mahallette. Hep ja, biz tallab bulduk. Onun dikine işkinci kademde mausuna 10 günü kısımda çıkıp burnu sıkı küçür olalımız. Bunu ma köyünlendikte. Küçür olalımız. ikinci kademde biz aldan saat dersimizde ötken ma color replacement degen tanlaymız. Bunu tanlap bolgandan keyin sal cho'ngaytib biz bunun rengini e, yeni asman kökü özgertmekçe. Eğer başka renk özgertsen olur oldu, lakin ben muşuna özgertmekçe bunu taladım. Talap bu kadar diye, ma o kendi bize, Bunu diye, mana. Yani birincisini talap durup, mana. Daha başka bir kısım gr mana o'sha ichi kirib ketgan raйn bo'lib qolsa buni man quralimiz orqali sal kichiktib turib eni ochiribosa bo'ldib mana ko'ryotganlardek biz mshu unumga kirish bu unumga kirishni bir nechta usuli bor lekin biz oldingi soatli darsimiz o'tgan qoralni mashqini ishlash uchun buni suzlab o'tdik bu buiiq darsimiz shu yerda oxirlashdi yana bir ti darsda ko'rishguncha salomat bo'linglar allohqa manat